Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi pritsep seximizdan tayyor pritseplarni, sotilgan pritseplarni qator obzor qilib o'tamiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Hurmatli yurtdoshlar, bitta bir ma'lumotimiz bor, yangiliklarimiz bor. Bizda Amon Trail degan Instagram sahifamizga obuna bo'lib, 5 ta o'rtog'ini отметка qilib, 10 ta do'stiga jo'natib qo'ygan har bitta mijozimizga 1 million aksiyamiz bor. Keyin undan tashqari parkoplarni elektromontajlarni bonusga beramiz. Juda mustahkam pritseplar zo'ri kerak bo'ladigan bo'lsa, Amon Trailga obuna bo'lib kelaverasizlar. Hurmatli yurtdoshlar, bir qator During. Pritsepimiz 240 ga 140 razmerda 10 million sotilib turibdi. Mana boyagi Instagram sahifamizga obuna bo'lib kelgani uchun 9 million qilib berdik. Mana pritsepimiz 12 million sotilyapti. Bir moslik eni 1.70 ga, uzuni 2,5 razmerda. Bu 12 million sotilyapti. Boyagi Instagram sahifamizga obuna bo'lgan har bitta mijozimizga boyagi aytilgan shartlarni bajarib o'tgan har bitta mijozimizga 1 million aksiya qilib beramiz. Undan tashqari 800 ming so'mlik parkoplarni bonus qilib beramiz. Keyin elektromontajlarni bonus qilib beramiz. Mana bu 1.60 ga 2,5 razmerda. Undan tashqari tepasiga mol, chorva mollar bosh qismi chiqib turishi uchun 40 santimetr yana baquvvat profillarda bosh qismi chiqib turishi uchun maxsus yana profillardan chiqarilgan. Buni 12 million sotilyapti, 11 million qilib beramiz. Shu Amon Trail Instagram sahifamizga obunachi har bitta mijozimizga. Keyin bu 2,5 ga 1,5 11 million sotilib turibdi. Buni 10 million qilib beramiz, xudo xohlasa. Yana shu Instagram sahifamizga obuna bo'lib kelgan har bitta mijozga xudo xohlasa bundan tashqari yana bonuslarimiz bor. U sirliqcha qoladi. Xudo xohlasa kelib savdoni qilib, savdodan tashqari bo'ladi. Savdoga ta'siri bo'lmaydi bonuslarimiz. Mana bu 30 razmerda 9,5 million sotilib turgan narsani boyagi Instagram sahifamizga obuna bo'lib отметка qilgan 10 ta o'rtoqqa jo'natib qo'ygan har bitta insonga 8,5 reshotkalari bilan, reshоткasi bo'lmasa 7,5 million qilib beramiz. Mana bu ikki razmer, ikki mostlik pritsepimiz razmeri 1.70 ga 3 metr bo'ladi. Bu orqa qismi pastga ochiladi. Chorva mollari bemalol o'zi yurib chiqish uchun maxsus tayyorlangan yarim krel asosida. Mana. Chorva mollari o'zi pastga qo'yilganda bemalol yurib chiqishi uchun maxsus tayyorlangan. Yarim krel asosida juda qalin materiallardan qilingan. Har xil zo'r pritseplarning, baquvvat pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga ana operatorimiz ko'rsatib o'tadi telefon nomerlarimizni. Mana bu yerda 240 ga 140 razmerda наличие qilingan 240 ga 140 razmerda tayyorlar bor. Ichkarida ham tayyorlash jarayonlari ketyapti, uni ham tanishtirib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, ikki most pritsepimiz zakazga qilinyapti. Shivillari qalinligini e'tibor qilamiz mana. Begavosh shivillardan. Toshkent Begavodda chiqadi. Bu eng shivillarning eng zo'ri. Mana ikki mostligimiz ikki qator shivillar bo'ladi. Dramatik. Bu tomonda ikki qator, narigi tomonida ikki qatordan 4 qator shivillar yuradi. Mana bu yerda 400 ga razmerda bitta pritsepimiz. Mana pritsepimiz zakazga qilingan. 2,5 ga 1,5 razmerda bo'ladi. 2,5 ga 1,5 razmerda. Bu zakazga qilinyapti, xudo xohlasa. Murojaat uchun telefonlarimiz mana. 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Наличие ham tayyorlar bor, zakaz asosida ham tayyorlab beramiz. Instagram Amon Trail Instagram sahifamizga obuna bo'lgan har bitta kishiga boyagi shartlarni bajargan odamga 1 million aksiya sotilib turgan narxidan yana 1 million aksiya qilib beramiz, xudo xohlasa. Bemalol kelaverasizlar. Layk bosing, boy bo'ling deb qolamiz.